to'y qilamiz qaysi kunga? Payshanbami yo jumaga? Dilpoz nigorani qo'yib uynalaymi malikaga? Malika kelinning ismi, ismiga mos qizning jismi. Baxtli bo'ling demaysizmi? Uynalaymi malikaga? Yosh ham 25 dan oshdi. Yuzimga o'g'irtlar toshdi. Ikkita qilaygan boshni. Uynalaymi malikaga? Qo'yim molimni sotaman. Yetmasa qarzga botaman. Achom-achom qilib yotaman. Uynalaymi malikaga? U ham rozi. Men ham rozi. Sharchadi dildorning nozi. Sovchim jo'natib sirasi. Uynalaymi malikaga? Kiyo bo'lay qizning oldida, u ham dilga o't soldida, o'zi shunday deb qoldida, uynalaymi malikaga?